Ey samoning egasi, ey qalbimning sultoni, qandaydir chuqur bir quduqqa tashladilar meni. Yusuf alayhissalomni qutqarganing kabi qutqar meni. Qandaydir olovda yoqmoqchilar meni. Ibrohim alayhissalomni qutqarganing kabi qutqar meni. Qandaydir bir baliq yutib yubordi meni. Yunus alayhissalomni qutqarganing kabi qutqar meni. Negadir meni toshbo'ron qilmoqdilar. Muhammad sallallohu alayhi va sallamni qutqarganing kabi qutqar meni. Mayli, roziman. Ozor teksin menga. Na qilay? Lekin sen doim yonimda ekanligingni bilay. Oqsin ko'zlarimdan tomchi-tomchi yosh. Tark etsin meni bu dunyo va barcha tog'u tosh. Sening kechirmoqchi bo'lgan bandalaring ko'p. Ammo mening sendan boshqa af so'raydigan hech kimim yo'q. Qabul Robbim. O'sha gunohlarning barchasini men qildim. Qabul Robbim. O'sha namozlarning barchasini men tark etdim. Lekin umidimni uzmadim. Sening marhamatingga ishondim va pushaymon holda eshiging tagiga keldim. Sen meni kechirasanmi yo'qmi? Bilmayman. Lekin endi kechirmaguningcha ketmayman.